Respublika maxsus komissiyasi qarori bilan avtotransport vositalari egalariga qulaylik yaratish hamda muddati tugagan hujjatlarga yengillik berish maqsadida barcha ruxsat berish xususiyatiga ega bo'lgan hujjatlar, litsenziya va ruxsatnomalar, shaxsni tasdiqlovchi hujjatlar, fuqarolik pasporti, chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning O'zbekiston Respublikasida yashashiga ruxsatnoma, avtotransport vositalarini boshqarish uchun talab qilinadigan hujjatlar, sug'urta polisi, ishonchnoma, texnik ko'rikdan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlarning amal qilish muddati 2020 yil 1 iyulga qadar uzaytiriladi. Bunda ularning muddati o'tganligi munosabati bilan yuridik va jismoniy shaxslarga javobgarlik va boshqa ta'sir choralari qo'llanilmaydi. Bundan tashqari, AOK huzuridagi shtabda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati rahbari Shohruh G'iyosov ishtirokidagi brifingda muhim savol va murojaatlar yuzasidan javob qaytarildi. Toshkentda yaqin kunlarda 20 apreldan barcha tadbirkorlarga avtomobilda stikersiz yurishga ruxsat beriladi degan mishmishlar yuribdi. Bu rostmi? Hozirgi vaqtda bu masalada hech qanday maxsus hujjat yo'q. O'zgarishlar bo'lsa albatta xabar beramiz, dedi Shohruh G'iyosov.